Savol: homilador ayol bilan qachongacha jinsiy aloqa qilish mumkin? Javob: erkak shariat qaytargan vaqtlardan boshqa har qanday holatda ayoldan lazzat olishi mumkin. Shariatimizda hayz yoki nifosli ayol bilan jinsiy aloqa qilishdan qaytarilgan. Aslida homilador ayol bilan jinsiy muomala qilish joiz. Bu ish man qilinmagan, ammo bu davrda har bir oila muslima va mohira tabiba maslahatiga quloq tutib ish qilsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Ba'zida jinsiy aloqa homilaga zarar qilishi mumkin. Bunday holatlarda ayoli bilan qo'shilish harom bo'ladi. Ayniqsa bola tug'ilish fursati yaqinlashganida juda ehtiyot bo'lish talab etiladi. Agar tabiba ayol va homilasiga biror zarari bo'lmasligini aytsa, ehtiyotkorlik bilan jinsiy aloqa qilish mumkin. Ba'zilar Rasululloh sallallohu alayhi va sallam homilani ekinga, erkak urug'ini esa suvga o'xshatganlar. Suv ekinga doim kerak bo'ladi. Bundan kelib chiqadiki, homilador ayol bilan jimo qilish uning bachadoniga mayning to'kilishi homilaga foydalidir deyishgan. Xulosa qiladigan bo'lsak, homilador ayol bilan jinsiy aloqa qilish mumkin emas degan gap asos yo'q. Homilador ayol bilan xohlagancha yoki istagan tarzda aloqa qilish mumkin ekan deyish ham noto'g'ri. Balki bunda ayol va homilaning holatini e'tiborga olib ish tutiladi. Yana Alloh bilguvchiroqdir.